Borlar qisqa reklama, undan keyin esa Mr. Biz videosini ko'ramiz. Qani ketdik. Salom do'stlar, orangizda Notcoin haqida biladigan insonlar bo'lishi mumkin. Notcoin bu kriptovalyuta hisoblanib, u yerda siz tangala yig'ish yordamida juda ham ko'p pul ishlashingiz mumkin edi. Ayniqsa juda ham ko'p odamlar bu tanga yig'ish yordamida o'z summalarini juda ham ko'paytirishga ulgurishdi. Bilasizlarmi yo'qmi, sota olgan insonlar juda ham mazza qilishdi. Ammo notarafi ham bor. Sota olmaganlarchi? Siz uchun bu narsani men topib qo'ydim. Shunchaki Telegram kirasiz va Team Joker deb qidirasiz. Va shu kanal adminiga esa "Aka, Notcoin'ni sotmoqchiman" deb yozsangiz bo'ldi. Bu narsa 100% kafolatlangan va ishonchli. Kanal selkasini esa video ostiga va opsiyada qo'yib qo'yganman. Bemalol kirishingiz mumkin. Notcoin'larni sotganingizdan keyin mana shu okayga o'xshab pullar afxuya bo'lib ketadi. Ishoning, Mr. Beast sizning oldingizga afxuya bo'lib qoladi. Shuning uchun tezroq aytgan narsamga kirib, Notcoin'larni bemalol sotishingiz mumkin. Keyingi videoga navbat. Men bu uyni sotib oldim va bu uyni atiga 1 dollarga sotaman. Ana odamni qarang, u 1 dollarga uyni sotib olishi mumkin edi. Bu uy asos sifatsiz emas, u zo'r zamonaviy va jihozlangandir. Bitta mashina ko'rindi, yana bitta. Oo, zo'r mashina ekan. Ay, yaxshi. Bu belgi ish bermadi, shuning uchun biz uni kattasini olib keldik. Sur berdi. Odam keldi, odam keldi. U yerda turibdi. Hozir chiqamiz. Aka, bu uy 1 dollar turadi, olasizmi? Ishonmayapsizmi? Aldama, uka. Yo'q, rostdan. Aldama, nimadir xato. A, bu yer esa yotoqxona, yaxshimi? O, juda yaxshi ekan. Aka, men qilayotgan ishimga hech ishongisi kelmadi, shuning uchun men unga YouTube'imda ko'rsatdim. 54 million. Vaxuya. Juda zo'rku. Mana u kravatda yotsangiz mazza qilasiz. Juda ham zo'r, buni qarang, qanday mazza. Yaxshi, yaxshi, mayli. Okay, mana uy yo'qdim sizga. Tashqariga chiqsangiz ham bir narsa bor. Mana bu eshikni ko'ryapsizmi? Hozir ichkariga kiramiz. Bining. Bu yerda esa zal bor, okay? Vaha, bu nima endi? Endi nima, buni 2 dollarga sotib olamanmi? A, yana bir narsa bor, yuring. Mana bu yerda esa sizning dam olish xonangiz, PlayStation va bilyard. Voy bu, tezroq menga dokumentlarni olib kelmay, o'ylab o'tirmay unga imzo olayman. Qani tezroq. Mana bu jamodonga pulni tashlang. Mana ke, xo'p. Tabriklayman. Uy sizniki bo'ldi. Osh besin. O, rahmat. Nimasan sen? Nima bu? Uyni sotib oldim, 1 dollarga, rahmat. Mana bu uy. Yo'q, men Karl. Xullas, bu uy qo'shnilar uchun yaratilgan. Buni ustida bittasi, rahmat. Buni ustida ikkinchisi. Turing qoli. Bu ish bermaydi. Shuning uchun men katta banner sotib oldim va uni esa 1 dollarga uy sotaman deb qo'ydim. Xullas, ketdik. Odamlar bu bannerni ko'rib uyga kelish kerak. Albatta. Oho, bir odam ko'rindi. Qani tezroq terroristlar maskan taqinglar. Go, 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 go. Voy, oppa, qaysi biri? Chapdagisi. Ketdi. Xo'sh, men okam, siz banner bo'yicha keldingizmi? Ha, oka. Men sizni taniyman, Snapchatga podpiska bosib qo'yganman. Snapchat? Nima u? Onasini emsa, men shuncha kanal ochganman, faqat Snapchatga bosdingmi? Ey, o'le. YouTube kanalga bosish kerak edi. Yur endi uyni ko'rsataman senga. Ketdik, okam. Qani uyga kiringlar. Xullas, okam, bu yashash xonadoningiz va bu esa oshxona. Oshxonada esa nima qilyapti mana bu desangiz, bilmayman. Men sizga uyni sotdim, o'zingiz hal qiling. A, bu esa meni kolleksiyam, pistoletlar. Sizga kerakmi, yo'qmi, bilmayman. Bu yotoqxona, do'stim. Xohlasang yot. Bu narsa kim berib qo'ydi? Olib kelaymiz. Men Team Jokerga Notcoin sotgandan keyin PlayStation 5 va har xil joystiklar sotib oldim. Sizga ham nasib qilsin, opa. O, rahmat. Endi har xil sotaman. A, bu yerda bilasizmi nima bor? Umringizda oxirgacha ishlatadigan tualet qog'ozi. Yo'q, ey. Va sizga bu yerda nima bor, bilasizmi? Bu yerda siz uchun pullar. O, rahmat. Nima bu? Xudoyim, bu yer to'lami? Albatta, u yerda pullar juda ham ko'p. Ana. Uzr, kesib tashlayman bu yog'ini. Uy hujjatiga imzo chekishyapti. Opa, xayolni buzmang. Xullas, ulardan keyin yana bir odam keldi. Afsuski, uyimiz yo'qligi uchun ularga biz pul bera boshladik. Oying buni. Mana buni ham. Ey, singilcha, pulim qolmadi endi. Ketaver. Ne o'ling, pas ekansiz. Xo'p. O'le, 3ta qizini olib kelibdi, yana pul so'raydi. Yana pasmishman? Ha, albatta, sen passan. Men 1 dollarga uy sotib oldim, ha? Kamerachi, yana xayolda buzyapsiz, aka. Uzr. Xo'p, biz davom etamiz. Ana senga kalit. Mana opa sizga ham. Endi sizlar qo'shnisizlar, faqat yaxshi yashinglar. Men yana uy sotib oldim va uyning narxi esa 1 dollar. Va uyni ko'ryapsiz, bo'm-bo'sh. Nimadir xato, to'g'rimi? Albatta, chunki uy bo'sh-ku, aka. Nima qilish kerak? Aka.
Men sizga o'zimni plastik kartam beraman. Xohlagan narsangizni olingda, shu uyni to'ldirib tashlang va uyni sotish kerak. Shuning uchun liboy narsani oling va men ketdim. Kelaman aka. Ey, Gomiya, nima? Borib tarixda kamerasini ushla. Xo'p, sen esa Kris, beretkini ushla. Uzr, brand. Xo'p, endi senga ikkalanga shartim bor. U, nima qilyapsan, ahmoq? Kim birinchi bo'lib shu kesga tanga qo'ysa, u uniki bo'ladi. Ketdik. Vo, qoch bu yerdan, bu yoqqa tariq. Ma, ana shu. Ketdim men. U! Ha! Salom. Salom. Tariq ketib o'ldi. Nima? Qoch yildan. Xo'p, men nima qilmoqchiman? Men odam ko'p joyga boraman. Shuning uchun menga oson bo'ladi. Ketdik. Xo'p, bilasanmi, kameraning yomon tarafi yo'q ekan. Yo'q-ku. Ha, kamerachi yomon emas. Nimaga yomon bo'lmasligi mumkin? Oh, ketdik. Ha, tezroq yugurey. Men yugura olmayman. Xo'p, akam, tangangiz bormi? Bor. Menda 5 sent bor, akam, 5 sent. Xo'p, kiramiz ichkariga, xush-xush. Nima bor ekan, ha? Akam, men sizga dollar beraman, menga tanga bering. Tanga. A bu yerda esa chentlerdi dadasi meni kartamni quritayapti. Qarang, narsalar sotib olishim. Mana bu nech pul? Oka, bu turishi nech pul bo'ladi? 5000 dollar ko'kada. Vau, sotib olaman. Ey, nima qilish kerak? Hamma narsani sotib olamiz buni ham. Endi bo'lar, ha? To'g'ri, Jimini kartasi ishlayapti. Ketish kerak. Ana kay, tarix. Tarix shu yerdami? Ana u. Xullas, oka, men sizga 100 ta tanga kerak edi. Shuni beravering, mana pul. Oo, 100 ta tanga men sizning uchun beraman. Yo'q, ey, aka, tanga bering, iltimos, aka. Aka. Sen aqlli ekansan-ku, Rahmat. Sizning sharafatingiz bilan u yutib oldi. Oo, menga tanga kerak, opa. Xo'p, meni mashinam qayerda? Qoch, ey. Opa, opa. Menga tanga kerak, tanga. Bera olasizmi? Iltimos, menga tanga bering. Tanga, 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 tanga. Xo'p, ketdim men. Oo, oo, oo. Tushunmaganlar uchun u 1 dollarda evaziga 100 ta tanga so'ragandi. Xullas, olib keldi. Mana kay, sanaymiz. 99100. Tabriklayman, u seniki. Rahmat. Yebebe. Tarix, xush kelibsan, oshna. Endi sen uy yutqazding, ammo senga imkoniyat yo'q. Ey, oshna. Rahmat shuning uchun, senga katta rahmat. Xo'p, ketding. Mehmonxona oshna, sen bu yerga kayf qilib yotishing mumkin. Bilasanmi, bu juda ham klassnik. Oo! Bu uyda ko'p narsa bor ekan-ku, hatto kamin ham. Abu xonada eshik bilan svet. Abu Jeff-ku, salom. U ovoz rejissyori. Eshik ortida sirli narsa bor. Tepaga, tepaga. Oo! Tarix, sen omadsizsan. Ukam, bu yerda Disney'da xohlagan multigini ko'rishing mumkin. Nima, Disney ko'ramiz endi. Boshqa narsa ko'rsak bo'lmaydimi? Masalan, pim pom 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 buf. Ne mushukman? Mana senga. Wa ha ha. Wo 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 wo. Ana senga uyda kalti. Piping pong. Tabriklayman, ketdik. Qani, ketdim men. Endi men yotishim mumkin-ku, meni kravatim-ku. Tura, ishni kim qiladi? Hop, ketdim. Bu uy bo'mbo'sh edi. Va ichkari ekranimizmi bor ekan? Vo xudoyim! Buni qaranglar, old nima oldingiz? Oldsa 7 ta televizor nima? Shunchalik nima qiladi u? Bu nima, steak pishiradiganmi? Uyda ichiga nima qilyapti? Yong'inga qarshi. Xo'p, bu yerda muncha ko'p kofe bor, u sevadi. Xo'p, bu yerda men yoqtirgan xona, vanna. Ajoyib! Chetlarda oyisi hozir Fatima opaga telefon qiladi va u keladi hozir. Fatima opa, tezroq keling. Fatima opa hozir eshikka taqlatishi ham mumkin. Masalan, taq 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 taq. Yosh kelibsiz. Tog'a, endi Fatima opaga haqiqatni ayting. Bu uy sizniki. Hamma narsa bu yerdagi. Men anovi, anovi nima edi? O'sha rahmat demoqchiman, nima edi? Ha, rahmat. Shuni aytish kerakmi? Ha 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 ha. Anovi, men ishon kim kelmayapti? Opa, bu yerdagi hamma narsa sizniki, nima o'ylaysiz? Bilasizmi nima? Sizlarga katta rahmat. Shuncha narsani tekinga olishdi, xayolim ham keltirmagandim. Rahmat sizlarga. Oyajon, yig'lamang. Rahmat sizlarga, rahmat. Do'stlar, Mr. B saxiy ishlarda qilishni yoqtiradi. Shuning uchun men uni hurmat qilaman. Masalan, bu opaning uyi yo'q edi. Shuning uchun Mr. B unga bu uyni atiga 1 dollarga sotishga qaror qildi. Nafaqat shu uy. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, Mr. B bu opaga hatto mashina ham sovg'a qildi. Endi esa uning kanaliga va mening kanalimga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Hali video tugagani yo'q, gaplarim ko'p. Agar sizda notcoin bo'lsa, men aytgan odamga notcoinizni sotishingiz mumkin.
Bu narsa 100% kafolatlangan va ishonchli. Pulingiz albatta beriladi. Va men esa video ostiga shu kanal adminining silkasini qoldirganman. Hatto opsiyada ham turibdi. Agar shularni bilmasangiz, videoni boshida esa kanalda qanday qilib qidirish kerakligini ko'rsatib qo'yganman. Bugungi video ham tugadi do'stlar. Albatta kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentariyada esa siz qaysi viloyatdan ko'rayotganingizni yozing. Davlat emas, viloyatni yozing do'stlar. Xayr.